Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. İlk turda Nasaf bilan durang o'ynagan Navbahor bu safar Surxon bilan bellashadi. Ushbu jamoalarning o'zaro o'yinlar statistikasiga to'xtalib, so'nggi o'yindagi gollarni taqdim etamiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bundan keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. İkinci turda jamoamiz safarda Termizliklar bilan kuch sinashadi. Surxon stadioni talabga javob bermaganligi bois o'yin Samarqanddagi Dinamo stadionida o'tkaziladi. Shu jamoalar o'zaro 30 marta to'qnashgan. Ulardan 20 tasida Navbahor g'alaba qozongan bo'lsa, 6 to'yni Surxonning qo'li baland keldi. 4 to'yni esa g'olib nomi aniqlanmagan. To'plam nisbati 77-21 Navbahor foydasiga. O'zaro o'yinlardagi eng yirik hisob 9-0. 1997-yil Navbahor aynan shu hisobda g'alaba qozongan. Termizliklar ilk turda Olimpik mehmon bo'lib 0-0 hisobini qayd etdi. 2021-yilgi mavsumda Namanganda bo'lib o'tgan o'yinda Navbahor 2-0 hisobda g'alaba qozongan. İkinci davrada esa Surxon 1-0 hisobda g'alaba qozongan. Surxon Navbahor o'yini 10 mart kuni soat 18:30 start oladi. Endi esa o'zaro so'nggi o'yinda kiritilgan gollarni e'tiboringizga havola etamiz. Unga kiritdi Navbahor futbolchilari. Uni yuqoriga o'tkazib berishdi va gol urishdi Navbahor futbolchilari. Hisobda oldinga chiqib oldi Obid Jo'raboyev. Bugungi o'yinda murakkab kechayotgan bahsda raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Ketma-ket amalga oshirilgan burchak zarbalari baribir Navbahorga foyda keltirdi qadrli futbolchilari. Bugun menimcha Navbahor bunga haqli edi. Surxon futbolchilari muxlislari xafa bo'lishmasin. 90 daqiqa himoyada o'ynab natijaga erish qiyin qadrli Abbos yurishni amalga oshiryapti. Yaxshi oshirib berdi. Hozir to'pni Ahmedovga zarba berdi va 2-0. Juda chiroyli gol. Ajoyib zarba, chiroyli gol va Navbahor bugungi o'yinda g'alabaga juda ham katta qadam tashladi. Bo'ldi, endi Surxonga javob berish qiyin bo'lsa kerak. Muxlislar xursandchilik bilan e'tibor qarati. Sekin-asta tezlik qo'shib borayotgan, sekin-asta chempionlikka kurashga qo'shilishga intilayotgan Navbahor bugun yana bir karra tayanib o'ylash kerakmi dedi. Osurov qanday kirib boryapti? 3-0. Bo'ldi. Namanganda bayram. Qadrli futbolchi bozor. Hozirgacha chempionatda 4 turda 4 gol urgan Navbahor bitta o'yinda 3 gol urdi. 4 turda 1 gol o'tkazib yuborgan Surxon darvozasiga bitta o'yinda so'nggi 15 daqiqada 3 gol uryapti. Mana futbol. Mana Navbahor. Klub va darvozabon muzokaralarga kirishib. Hozir Zabiqulov O'rinboyevda imkoniyat, u gol uryapti. Hisob 1-0 Navbahor futbolchilari. Juda ham chiroyli gol urdi. Tan mukammal uzatma va Zabiqulov O'rinboyevdan ajoyib ijro. Endi haqiqiy hujumchilarga xos xatti-harakat amalga oshirilyapti. Jarima maydonchasi ostonasidan turib darvozabonni biroz oldirlab chiqqanligini ko'rdi va uni ustidan to'pni oshirib tashlagan holda hisobni ochyapti Zabihullo O'rinboyev. Olisdan zarba ko'ramizmi? Voh, qanday gol! Bor ekan-ku! Bor ekan-ku! Ivan Solovyov birinchi taymda ikkita zarba berganda chap oyoqda. Esingizda bo'lsa aytib o'tgandim o'shanda. Nimani tasvirlamoqchi bo'ldi hozir? Buncha bizni kuttirganlariga yarasha gol bo'ldi. Lekin mana bu 9likka olisdan har qancha ko'rsang arziydigan va juda katta salom Surxon tayanch yarim himoya nuqtasiga. Qarang, Solovyov to'pni egallayapti. Oldinga to'pni tashlab 3-4 qadam tashlamoqdaki hech kim qarshi chiqayotgani yo'q. Be. O'tkaz oldi to'pni ham. Bu yog'iga endi Stoyanovich ketyapti. Pashambe yaqinroq. Stoyanovich aylantirib tepsa bo'ladi. Voh, qanday gol! Sariq kartochkasi bilan birga. Lekin arziydi. Arziydi bunday goldan. Kirib boryapti jarima maydonchasiga. Yaxshi vaziyat va gol! Surxon gol urdi!